2 xona 46 ming dollar ipotekaga ham to'g'ri keladi. Kvadrat metri 59 kvadrat metr. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Uch bol. Manzil keladigan bo'lsa, Sergeli Garmoniyani chorrahasi, bu yoqda mana 200 metr pastda Magic Safari bo'lyapti. Olma supermarket. Xullas, yo'l yuzida joylashgan 9 qavatli binoni 7-qavati, 2 xona, narxi 46 ming dollar. Orientir Toshkent indeksi orqasidagi дом bo'lgan bo'lsa, bu koridorimizni. Так, раздельный санузел bo'lyapti. Kiraverishda bu yoqda chap qo'lda mana kattalar yotoqxonasi. Кухня ni ko'rishimiz mumkin. Так, кухня da кухонный mebel o'zini joyida qolyapti va tashqarida balkoni bor, 1 ga 7 balkoni bor. Xo'p, okalar, bu mana mehmonxona, mehmonxona katta. Ya'ni zal katta, uyimiz kirib yashashga tayyor, ipotekaga ham sotiladi, самый главный, uyimizni narxi 46 ming dollar, narxiga juda ham yaxshi. Так, ba'zi bir jihozlari qoladigan bo'lsa, akam gaplashamiz deyaptilar. Xullas, bizani kuzatinglar, sizlar bilan uychi bor.